Men Özbekistan fuqarasiman, Qashqadaryo viloyati Dehqonobod tumaniga yashab kelmoqdaman. Mana Amur Dehqonobod viloyatiga mana ko'rib turibsizlar, mana yo'l ham yo'q, suv ham yo'q. Mana narigi mahallalarga o'zi eski turbalarni xalq o'zi remont qilib tortyapti. Hurmatli prezidentimiz, mana bizlarga yordam, amaliy yordam berishlaringizni so'raymiz. Mana bizlarda avvallarni ko'ryapsiz, mana yosh ballarni qishga, suvga, mana daraxt yo'q, biron obodonchilik ishlar olib borilmayapti. Bu yerlarni bizlar tenderda sotib olganmiz. Hamma ishlimi shu mahallada? Yo'q, ishlamas. Mana bu yerda 10 ta bo'ri chaqamiz bor, mana hamma ko'chada yotibdi. Yo'q, suv yo'q, taqislik. Ayollar uymaka.